Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala habibina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd, esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuh. Wi-Fi ula geldiniz ha? Allah subhanahu wa ta'ala ki hamdü sanalar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ki salatu salamlar bulsun. Bugünkü sohbetimiz inşallah ta'ala peygamberler, nebi ve rasuller doğrusu da buladı. Allah nasip kısa şu sohbet etrafı da sohbetleşemiz inşallah ta'ala. Kolumuzdan kelgancha bu mavzuni zarur joylarini yoritishlikka intilamiz. Alloh subhanahu va taolo oldingi suhbatlarimizda falsafiy nuqtai nazardan, ilmiy nuqtai nazardan, ba'zi nas, oyat, hadislar nuqtai nazaridan islomiy aqida bo'yicha butun olamni borliqni yaratganligi to'g'risidagi suhbatlarimizni qisqa suratda gaplashib chiqqan edik. İnşallah Ta'ala uşa yaratılış, bed'ul halk, avvalgi yaratılıştan keyingi suhbetlerimiz mobaynida Adam aleyhisselamın yaratılganligilari ve şu Adam aleyhisselamdan bizne ilk anamız, Havva anamızın yaratılganligilari ve şu Adam ve Havva'dan Hak Subhanahu ve Ta'ala yeryüzüge insaniyetini, insan zatının şahsiyetiga barakot berganligi to'g'risida suhbatlashgan edik va shu inson zotining to bugunga qadar yer yuzida Allohning mahluqoti sifatida yashab kelishligini tarixi to'g'risida qisqacha bir bayonlarni qilgan edik. Endi shu odam alayhissalomdan keyin insoniyatning yer yuzida tarqalishligida insonning insoniyat orasidan payg'ambarlar Rasullar tanlab olinishligi va Alloh subhanahu va taolo inson zoti bilan, inson zurriyoti bilan har doim, har asrda, har davrda, har zamonda muloqot qilib turganligining vositasi o'laroq payg'ambarlar, rasullar yuborganligini, ularni tanlab, ular orqali o'zining bayonotlarini bayon qilganligi to'g'risidagi mavzularga bugungi tanlagan mavzuyimiz ham aloqador. Alloh subhanahu va taolo borliqni yaratganda har bir narsani alohida bir imtiyozi bilan yaratdi. Ba'zi narsalarni ba'zi narsalardan afzal qildi. Misol uchun deydik, quyoshning ziyosi oynikidan afzal bo'ldi. Yulduzlarnikidan oyni afzal qilib qo'ydi. Yerni o'ziga xos hikmatlari bor. Yerda ham yer yaralgandan keyin ham yerni o'zida makon jihatidan ba'zi joylarni fazilatli qilib qo'ydi. Masalan, Makkani fazilati boshqa joyi fazilatidan ustun turadi. Madinaning fazilati boshqa joylardan ko'ra ustun turadi. Quddus ham o'ziga yarasha fazilatli joy hisoblanadi. Masjid, masjidlar, masjidlarning yeri boshqa yerlardan ko'ra fazilatli hisoblanadi. Alloh taolo shunaqangi yerning makonlarini ham fazilatli qilib qo'ydi. Va jonzotlar ichida, mahluqotlar ichida barcha mahluqotlarni bir xil saviyada yaratgani yo'q. Ba'zisidan ba'zisini fazilatli qildi, ustun qildi. Misol uchun deylik, inson zotini boshqa mahluqlardan ustun qilib yaratdi. Inson barcha mahluqotlar ichida imtiyoz sohibi. Alohida ehtimom bilan yaralgan mahluq hisoblanadi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda odamning yaratilishligini zikr qilganda xalaqtu biyaday degan. O'z qo'lim bilan, ikki qo'lim bilan yaratgan insonga sajda qilmadingmi deb shaytonga xitob qilgan. Bu joydagi o'z qo'lim bilan degan kalima insonning sharafiga dalolat qiladi. Alloh taolo buni insonga alohida ehtimom qaratganligiga dalolat o'laroq bu gapni Qur'oni Karimda alohida oyat qilgan. Inson zoti boshqa mahluqotlardan ustun fazilatli zot hisoblanadi. Endi insonlar orasida ham hamma bir xil saviyada bo'lishi mumkin emas. Odamlar orasida ham Alloh subhanahu va taolo ba'zilarini ba'zilardan fazilatli qildi.
Odamlar orasida payg'ambarlarni boshqa insonlardan ko'ra faziletli qildi. Ularni ustun seviyeli qildi va ularni o'zining tanlangan bandalari sifatida zikr qildi. Hatto rasullar ichida, payg'ambarlar ichida ham payg'ambarlarning ba'zilarini ba'zilaridan ustun qildi. Bu mavzu demak Alloh subhanahu va taoloning yaratish irodasiga bog'liq mavzular. Alloh taolo hammani bir xil saviyada yaratmadi. Payg'ambar va rasullarni insonlar ichida fazilatli qildi. Kofirlardan mu'minlarni fazilat qildi. Mu'minlar ichida Allohga taqvosi yaqinroqlarini mukarramroq qildi va taqvodorlar ichida Allohni yaxshi tanigan olim zotlarni mukarram qildi va olim zotlar ichida payg'ambarlarni ulardan ko'ra fazilatli qildi. Bugungi mavzuyimiz shu inson zoti orasidagi eng fazilatli mavjudotlardan birlari, ya'ni turi payg'ambarlar, rasullar va nabiylar to'g'risida bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo yuqorida aytganimizdek, inson zotini yaratganda insonga boshqa mahluqotlarga bermagan imtiyozlarni bergan. Insonga aql bergan, farosat bergan, uni oq va qorani ajratadigan imtiyozli qilib yaratgan. Insonga berilgan aql inson zotining yer yuzida haq yo'lni topib ketishligi uchun va qiyomat kunida shu aqli bilan alohida imtihon qilib, senga aql berdim, nima uchun haqqa yurmading, botildan saqlanmading degan savolga aslan kifoya qilgudek aqlni bergan edi. Bu falsafa ma'nosida aqlni ustun qo'yadiganlarni gapini quvvatlash ma'nosi yo'q bu joyda. Bu joyda shu narsaga e'tibor berish kerak. Insonga berilgan aql shu darajada imtiyoz sohibiga aylantiradiki insonni. Boshqa barcha mahluqotlar javobgar bo'lmagan taqdirda ham inson aqli bilan javobgar bo'ladi. Odatda insonlar o'rtasida ham shunaqa gaplar bo'ladi. Misol uchun farzand yaxshi ishni qilmasa ota aytadiki, aqling joyidami deydi. Aqlli odam shu ishni qiladimi deydi. Ya'ni insonga zarar keltirishi mumkin bo'lgan narsalardan insonning firosati, aqli uni himoya qilishligi kerak edi. Alloh taolo insonga shunaqangi ehtimom qaratdi. Unga bergan aql unga juda ko'p narsalarda manfaat keltirishi, juda ko'p zararlardan uni saqlashiga kifoya qilgudek aqlni berdi. Shu bilan lekin Haq subhanahu va taolo bandalariga nisbatan, inson zotiga nisbatan mehribonchiligini yana ham g'afir, ya'ni ko'p yog'dirish ne'mati o'laroq aql bilan kifoya qildirmasdan insonning aqli yetmaydigan o'rinlariga zarur bo'lgan vahiyni ham jo'natdi. O'sha vahiyni payg'ambarlari orqali insonlarga yubordi. Alloh subhanahu va taolo yuborgan mana inson tarixini islom ulamolari tarix silsilasida taxminiy gaplar bilan aytishadi. Bu joyda aniq fan, aniq ilmiy asos yo'q. Taxmin bilan kelinadi. Odam alayhissalomdan to Muhammad alayhissalomgacha bo'lgan davr taxminan 6000 bilan 10000 yil orasi hisoblanadi. 6000 yoki 10000 yil orasida odam yer yuzida yashayapti. Mana shu davr Muhammad alayhissalomdan odam alayhissalomgacha bo'lgan interval deymiz, oraliq har zamon, har davr, har makonda payg'ambarlar bilan musharraf etilgan. Insoniyat o'z payg'ambarining ta'limotlarini esdan chiqarib, yo'ldan ozib, noto'g'ri yo'llariga kirib ketish ehtimoli bo'lgan paytida Alloh subhanahu va taolo alohida insoniyat qavmi ichidan yangi payg'ambarlarni tanlab olib, ularga o'zining vahiysini jo'natgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda rasullar to'g'risida Abu Zar G'iforiy radhiyallohu anhu Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan so'raganlar. Mursalillar nechta rasullar, nechta ey Allohning rasuli deb Abu Zar so'raganlarida Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam rasul kalimasini ishlatib, ular 310 nechta ham deganlar. Boshqa rivoyat bilan jamlasak 315 ta deganlar. 315 ta rasul to'g'risida Imom Ahmad rivoyat qilgan hadisda kelgan, Mishkatda ham kelgan.
Mishkotdagi hadis sahih hadislardan bu ham. Mishkotda kelgan hadisda Abu Zar G'ifori radhiyallohu anhu'dan boshqa turuq bilan Abu Umama radhiyallohu anhu rivoyat qilib aytganlar Abu Zar rivoyatini. Bunda payg'ambar sallallohu alayhi vasallam mutlaq payg'ambarlarni, anbiyolarning adatini so'raganlarida Abu Zar Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytganlarki, ular 140 ming payg'ambar, bulardan 315 tasi rasul deganlar. Nabiy bilan rasulning shu joyda farqini aytganlar. Kelajakdagi suhbatimiz davomida ularni farqlarini ham alohida to'xtalamiz. Qur'oni Karimning o'zida payg'ambarlarning nomlari zikr qilingani 25 ta. 25 ta payg'ambarni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda zikr qilgan. Odam alayhissalomdan boshlab Shuayb alayhissalom, Iso alayhissalom, Muhammad alayhissalom, Musa alayhissalom, Nuh alayhissalom shunga o'xshagan zikrlar kelgan. Va ularning adadlarini o'sha 25 ta ekanligini zikr kelgan adadlarini aytdik. Va Qur'oni Karimda ba'zilarini nabiy deb zikr qilib, ba'zilarini rasul deb zikr qilgan. Payg'ambarlar to'g'risida yana Imom Buxoriy rivoyat qilgan hadisda payg'ambarlarning 4 tasi arab bo'lganligi haqida payg'ambar sallallohu alayhi vasallam aytganlar. Buni ham Abu Zar radhiyallohu anhu'dan rivoyat qilingan ekan, marfu hadis bu Ibn Hibbonning sahihlarida kelgan ekan. Aytgan ekanlarki, minhum arba'at minal arab. Hud, Solih, Shuayb va Nabiyuka ya Abu Zar degan ekanlar. Payg'ambarlarning hammasini dan ichidan 4 tasi arab bo'lgan. Ulardan Hud, Solih, Shuayb va seni payg'ambaring, ya'ni o'zlariga ishora qilganlar, arab bo'ldi degan ma'noda. Qur'oni Karimda payg'ambarlarning rasul va nabiy zikri kelishi bilan birga ularga mo'jizalar ato qilingani to'g'risida ham alohida oyatlar kelgan. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo payg'ambarlarini o'z bandalariga elchi qilib, rasul qilib jo'natar ekan, u payg'ambarlarni quvvatlash uchun risolat sohibining belgisi sifatida ularni mo'jizalar bilan quvvatlagan. Mo'jiza bilan karomat. Mo'jiza bilan istidrojni oralarda farq bor. Mo'jiza arab tilida ojiz qoldiruvchi lug'atini beradi. Biz o'zbek tilimizga tarjima qilsak, mo'jiz ojiz qoldiruvchi. Ya'ni boshqa odam qila olmaydigan ishlarni sodir bo'lishi bir shaxsning tepasida. Buni mo'jiza deyiladi. Alloh subhanahu va taolo yuborgan barcha payg'ambarlariga o'zlariga xos, davrlariga mos, makonlariga muvofiq bo'lgan mo'jizalar bergan. Odamlar qaysi sohalarda o'sha davrlarda kuchayib, rivojlanib ketgan bo'lsa, o'sha sohalarini lol qoldiradigan narsalarni mo'jiza sifatida bergan. Mo'jizani lug'atini bildik. Mo'jiza lug'atdan ojiz qoldiruvchi. Istilohda bo'lsa, payg'ambarlarning payg'ambar ekanliklarini quvvatlash uchun xorqi odat, odatdan, ya'ni dunyo qonuniyatlariga bo'ysunmaydigan narsalarni ko'rsatishligiga mo'jiza deyiladi. Mana payg'ambarlarga berilgan mo'jizalarning suratlariga e'tibor qaratsak, bu shu holatlarga ko'rinadi. Misol uchun Musa alayhissalom davrlarida odamlar sehr bilan ko'p shug'ullanishardi. Sehrgarlar sehriy narsalarni ijro qilishardi. Ular shu darajada sehrga mukkasdan ketishgan ediki, hatto qo'llariga bir yog'ochni olib, yog'ochni yerga tashlasa, yog'och ilonga aylanib ketardi odamlarning ko'zida. Shu darajaga yetishgan edi. Alloh subhanahu va taolo o'sha davr ilmiy asoslariga ustun o'laroq, ularning ilmiy asoslarini yengadigan, ularni ojiz qoldiradigan bir sifat sifatida Musa alayhissalomning qo'llaridagi hassalarini yerga tashlasalar ajdahoga aylantirib qo'ydi. Ular ojiz qolishdi. Sehrgarlar, mana Qur'oni Karimda bir necha o'rinlarda Musa alayhissalomning sehrgarlar bilan bo'lgan mujodalalari va sehrgarlarning Musa alayhissalomning Robbiga, ya'ni Allohga iymon keltirganliklari zikr qilingan. Sehrgarlar nima uchun iymon keltirgan? Chunki Musa alayhissalomning qo'llaridan tushgan hassa
ajdahoga aylanishligi sehrgarlarning ilmiy asoslariga muvofiq kelmas edi. Ular bu narsa sehr emasligini, mo'jiza ekanligini bilishgan edi va shuning uchun ham iymon keltirishgan edi. Hatto Fir'avn o'sha o'zlarini sehrgarlari Musoga iymon keltirganligi uchun sallar til biriktirib olding. La uqatti anna aydiyakum va la usallibannakum fi juzu'in nakhl degan. Men sizlarni oyoq qo'linglarni kesaman va xurmo daraxtiga hammangni osaman degan. O'sha sehrgarlar Musoga iymon keltirganlari uchun. Nima uchun? Chunki sehrgarlar bilishgan edi Musoning qo'lidan tushgan hassa ilonga aylanib, ajdahoga aylanib, ularning yog'ochlarini yutib olishligi bu ilmiy sabablardan, koinotdagi bor qonuniyatdan tashqaridagi narsa edi. Odatdan tashqaridagi narsa, ya'ni mo'jiza edi. Ojiz qoldiruvchi edi. Mana Musa alayhissalomga berilgan mo'jiza o'z davrida sehrgarlarni ojiz qoldirdi. İsa alayhissalom davrlarini ko'rsak, İsa alayhissalotu vassalom davrlarida tabobat shu darajada rivojlandi. Tabiblar yer yuzida kasallik borki davosini topishdi. İlla tug'ma ko'rni va pes mahovni va o'lgan odamni tiriltira olmay qolishdi xolos. Qolgan barcha kasalliklarning davosini topishdi. Va endi ular o'likni tiriltiramiz, o'lgan odam ko'zi ko'r ojiz odamni ko'zini ochamiz deb urinishib, buni ilmiy asos bilan sababiy dunyoda topisha olmasdan buning imkoni yo'q deb turishgan paytida Iso alayhissalom keldilar va payg'ambar ekanliklarini aytdilar va ishonmagan odamlarga o'likni tiriltirib berdilar. Pes mahovni bitta silashlar bilan tuzatdilar. Ko'zi tug'ma ko'r odamlarni ko'zini ochdilar. Alloh taolo Qur'oni Karimda buni alohida bayon qilgan. Ya'ni Iso alayhissalomning mo'jizalari sifatida. O'sha davr tabobati bilan shug'ullangan odamlar Iso alayhissalomdan sodir bo'layotgan narsa sababiy qonuniyatlarga, koinot dunyo qonuniyatlariga to'g'ri kelmaydigan mo'jiza ekanligini tan olishgan edi. Mana shu payg'ambarlarga berilgan mo'jiza. Muhammad alayhissalotu vasallam kelgan davrda odamlar adabiyot bilan, she'riyat bilan, nutq bilan o'zlarini dunyoning yagona insonlari sifatida ko'rishardi. She'riyat shu darajada rivojlangan ediki, bir xonadonga sovchi kelmay qolsa, xonadon egalari shoirlarga kelib buyurtma berardi. Meni qizimni ta'riflab beringlar, she'r yozib beringlar, meni qizim to'g'risida she'rni Ka'baga osib qo'yaylik deb pulga she'r yozdirishardi. Shoirlar qizni ta'riflab shunaqangi baytlarni to'qishardiki, u baytni agar Ka'baga osib qo'ysa, ertasi kuni odamlar uyini sovchi to'lib ketardi. Shu darajada so'z ustasi edilar. So'z bo'lsa, nutq bo'lsa arablar gapirsin degan da'voni qilishardi. Hozirgi kunda ham, mana hozirgi adabiyot ham arab adabiyotining oldida tiz cho'kadi. Muallaqotus sab'a degan alohida sharhlar bor. Muallaqot sab'a deydi, 7 osilib qolingan bayt. O'sha jahiliyat davridagi she'riyatlarni Ka'baga osib qo'yishib, kimning she'ri musobaqada g'olib bo'lsa Ka'bada osib turardi. Mag'lub bo'lgan she'r Ka'badan tushib ketardi, Ka'baga osilgan she'rlar orasidan. Bu she'rlar orasida 7 ta bayt osilligicha qolib ketgan, uni hech kim tushira olmagan. 7 ta bayt. Buni muallaqoti sab'a deydi. Buni biz ulamolarimiz, islom ulamolari ham balog'at fasohat ma'nosida sharhlashgan, alohida kitoblar yozishgan. U kitoblarni o'qisangiz juda ham ajoyib arab san'atiga qoyil qolasiz. Arablarning arab, ya'ni arablarning emas, arab tilining naqadar fasohat boyligiga ega ekanligini ko'rasiz. Shunda ba'zi sahobalar Kavsar surasini o'sha muallaqoti sab'aning yoniga osib qo'yishadi. Kavsar. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Inna a'taynakal kawthar fasolli li robbika wanhar inna shani'aka huval abtar. 3-ta oyat. Osib qo'yishganda o'sha juriylar deymiz, sher osilsa kelib, bu sher bundoq, bu sher bundoq deb tahlil qiladiganlar kelib Kavsar surasini o'qishib, inna shani'aka huval abtar degan gapni o'qishgandan keyin tagiga yozib qo'yishgan. Hada laysa min qawlil bashar deb.
Bu inson zotining she'riyati emas. İnsan bashar qavlidan emas deb tan olishib qolgan 7 tani tushirib olgan Kavsar surasi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga berilgan eng katta mo'jizalardan bittasi Qur'oni Karim. Ya'ni adabiyot sohasida, so'z sohasida biz eng kuchligimiz deb turgan arablarga payg'ambar sollallohu alayhi va sallam na o'qishni bilmaydigan, na yozishni bilmaydigan zot Qur'oni Karimni qo'ydilar va ularga bu mo'jiza sifatida ularni ojiz qoldirdilar. Arablar oldin urundi. Hatto mutanabbi degan bir kishi o'tgan, o'sha mutanabbining ma'nosi nabiylik da'vo qildi degan ma'noda u Qur'on yozishga uringan. Qur'onga o'xshagan men ham yoza olayman deb urinib-urinib oxiri aytganki, yo bu mumkin emas, iloji yo'q degan. Eng shoirlarni zo'rlari, arablar ichida mutanabbi desangiz hammasi yaxshi taniydi. Arab fasohatining eng ustalari. Keyin u odam musulmon bo'lgan degan gaplar bor. Men adashmayotgan bo'lsam va uning hozirgi kunda ham arab she'riyatida she'rlari misol keltiriladi. Mana shu. Keyin payg'ambar sollallohu alayhi va sallamga yana mo'jizalardan biri ishoralari bilan oyni yorganlar. Oy yorilganligi to'g'risidagi da'voni Qur'oni Karim o'rtaga qo'ygan. Bugungilar oy qanaqa yorilishi mumkin deydi. Dahriylardan har xil gap eshitamiz. Keyin ana besunnatlar bor. Saviyasiz besunnatlar, ular oldingi suhbatlarimda aytgandek, dahriylardan ko'chirib olgan gaplarini musulmonlarga o'rtaga tashlayotgan odamlar. Bular ham aytibdi, oyni yorilishi qanaqa mumkin, yorilmagan. Bekor gap deydi. Lekin Qur'oni Karim oyati bilan sobit oyning yorilgani. Alloh taolo Qamar surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Iqtarabatis sa'atu va inshaqqal qamar. Qiyomat yaqinlashdi, qamar oy yorildi. Yorildi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bitta ishora bilan oyni yorganlar. Bu sahih sanatlar bilan hadislarda ham sobit. Demak, mo'jiza nima ekan? Mo'jiza ojiz qoldiruvchi ekan lug'atda. Istiloqda esa payg'ambarlarning payg'ambar ekanligini quvvatlash uchun Alloh taolo tomonidan berilgan xoriqi odat, odatdan tashqari, ya'ni odatdagi qonuniyatga bo'ysunmaydigan hodisalarni ko'rsatish. Shularni mo'jiza deyiladi. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallamning bunga o'xshagan vaziyatlari yana shunday holatda bo'lish kerak. Payg'ambar bo'lganlaridan keyin ko'rsatilgan hodisalar o'sha mo'jiza hisoblanadi. Alloh taolo tomonidan berilgan. Ba'zi ulamolar aytadiki, payg'ambar davrida, rasul davrida boshqa odamlardan, musulmonlardan, ya'ni payg'ambarga iymon keltirgan odamlardan sodir bo'lgan hodisalar ham payg'ambarning mo'jizalariga hisoblanadi. Sahobalardan ba'zilari payg'ambar alayhissalomning o'sha xuftondan keyingi namozdan keyingi suhbatlarini eshitib, tun qorong'i bo'lib ketganda ko'chaga chiqishib, qo'llaridagi hassalarini yerga mudoq qilsa, bizni bugungi kundagi fanar, nur sochadigan fanarga aylanib qolardi. Fanar qilishib, o'sha fanarda ikki kishi tun juda qorong'u, cho'l, hozirgi kundagi chiroqlar yo'q, osmonda oy, bulut oy yo'q, yulduz yo'q. Qop qorong'u tunda qo'llaridagi hassalari, yog'ochlari fanarga aylanib uylarga yetib olishardi. Birlari uyga kirib ketsa, ikkinchilarining qo'lidagi hassa fanarga aylanardi, uyga kirib olishardi. Ular bu hodisalarga iymonlari shu qadar sobit ediki, Rasulullohning suhbatlaridan chiqqandan keyin bunga o'xshagan narsa bo'ladi deb deyishardi. Ana o'shalar ham u sahobalarning emas, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning mo'jizalari o'laroq zikr qilinadi. Endi karomat nima? Mo'jiza bilan karomatning farqi nima? Desak, mo'jizani biz bildik. Mo'jiza payg'ambarlardan sodir bo'ladi va payg'ambar ekanlarini tasdiqlash uchun keltiriladi va odatdan tashqari hodisa bo'ladi va payg'ambarlar xohlagan paytlarida karomat ko'rsata olishmaydi. Payg'ambarlarga payg'ambar ekanliklariga shubha tug'ilib, odamlar dalil so'ragan paytda Alloh taolo ularga bu mo'jizani beradi. Karomat esa Alloh subhanahu va taoloning solih bandalaridan hosil bo'ladi, sodir bo'ladi. Karomat lug'atda hurmat ko'rsatish, obro'sini oshirish, o'ziga nisbatan taqarrub hosil qilish qilingan bandalarga beriladigan mukofot u. Karomat u ham odatdan tashqari hodisalar bo'ladi. Dunyo qonuniyatiga bo'ysunmaydigan narsalar bo'ladi. Masalan, suv ustida yurish, osmonda uchish yoki
mihrobda turib, mihrobni o'zida qishda yozni ovqatlari, yozda qishning taomlari paydo bo'lib qolish, shunga o'xshagan narsalar, yoki 100 yil, 200 yil, 300 yil bir g'orda uxlab qolish, yoki bir jismni 3 oylik masofadan soniyada, soniyaning bir qancha bo'lagida bir joyga olib kelib qo'yish, bu hodisalar karomat deyiladi. Karomatlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam dan rivoyat qilingan va Qur'oni Karimlarda sobit bo'lgan karomatlar Allohning do'stlaridan sodir bo'ladi. Karomatning mo'jizadan farqi, karomat egasiga obro' keltirmaydi. Ya'ni fazilatli inson sifatida unga hamma erishish kerak degan iddaoni qildirmaydi. Va karomat sohiblari karomatlarini oshkor qilishlikka ma'mur emas. Payg'ambarlar mo'jizani oshkor qilishga majbur. Ularga mo'jiza berilsa aytish kerak. Bu mo'jiza Allohdan deb ko'rsatishlari kerak. Karomat sohiblari karomatlik ekanliklarini berkitishga ma'mur. Farqlari shunda. Va karomat hali aytganimizdek Qur'on oyatlari bilan sobit. Ba'zi toifalar chiqqan, mana o'sha dahriylardan ham tashqari besunnatlar va ba'zi o'sha toifalarda bor karomatni inkor qilish, avliyolardan sodir bo'lgan karomatlar. Karomatni aytdik, odatdan tashqari holat. Demak, payg'ambar bo'lmagan solih insonlardan odatdan tashqari holat sodir bo'lsa, u karomat deyiladi. Karomat, ya'ni karomat sohiblari shariatning barcha buyruqlariga amal qilgan, barcha qaytariqlardan qaytgan zotlar bo'lish kerak. Agar shariatga o'lda-jo'lda amal qiladigan odamdan, lekin mu'minu o'lda-jo'lda ba'zida ba'zi narsalarda noto'g'ri ishlarni qilib qo'yadigan insonlardan sodir bo'ladigan bo'lsa, uni sufi allayor istilohlarda ma'unat deb keltirganlar. Ma'unat mu'minga nisbatan yordam deyiladi uni. Qur'oni Karim mana Maryam onamiz alayhissalomning qissalarini keltirganda Maryam onamizga nisbatan sodir bo'lgan hodisalarning juda ko'pi karomat. Chunki Maryam alayhissalom ayol kishilar va u kishi payg'ambar emaslar. Payg'ambar bo'lmaganlaridan keyin u kishiga ko'rsatilayotgan xuruqi odatlar, odatdan tashqari hodisalar karomat hisoblanadi. Zakariyo alayhissalom Maryam onamizni ziyoratga kirsalar, mihrobda qishda yozgi taom, yozda qishki taomlarni ko'rardilar. Ajablanganlardan so'rardilar. Bu nima bu? Qayerdan keldi derdilar. Shunda Maryam onamiz aytardilarki, bu Robbimning fazlidan, buni menga Robbim beryapti derdilar. Shu karomat shu. Yana Sulaymon alayhissalomning yonlarida o'tirgan ahli ilmlardan, ilm egasi. Ulul ilm deb keladi, ilm egasi bo'lgan bir zot. O'sha Bilqisning taxtini kim olib kelib qo'yadi meni oldimga degan gapni gapirganlarida yonlarida turgan Ifrit ismli jin o'rningizdan turib o'tirguningizcha olib kelib qo'yamanman degan. Shunda Sulaymon alayhissalom yo'q seni harakating sus ekan deganlar. Ya'ni suskashlikka ma'nosini qilib, yana kim tezroq olib kelib qo'yadi deganlarida oldilari turgan ilm egasi bo'lgan kishi men olib kelib qo'yaman, ko'zingizni yumib ochganingizda olib kelaman degan. Sulaymon alayhissalom ko'zlarini yumib ochsalar, Bilqisni qancha tonnalik taxti, tilladan yasalgan taxti oldilari turibdi. 3 oylik masofa. Mana shu ham karomat hisoblanadi. Payg'ambar borligi uchun uni mo'jiza desagan bo'ladi hali yuqoridagi istiloh bilan. Lekin ilm egalariga nisbatan buni karomat deyiladi o'sha davrga nisbatan. Yana shu joyda bir qiziq hodisa bor, qiziq iddao bor. Ulamolar ichida bor bu da'volar. Buni ilm egasi deyishdan maqsad o'sha taxtni, jism bo'lgan, oltindan bo'lgan taxtni 3 oylik masofadan ko'z yumib ochguncha olib kelib qo'yishlik ilmiy asosda ham imkoniyatini topsa bo'ladigan hodisalardan deydi. Mana bugun biz texnika rivojlandi, taraqqiyot rivojlandi, oldin bunaqa bo'lmagan degan odamlarni gapiga aldanamiz ba'zida. Aslida unda emas. Tarixda shunaqangi texnika rivojlangan, shunaqangi taraqqiyot rivojlangan davrlar bo'lganki, Sulaymon alayhissalomning yonlarida turgan ilmli inson jismni, tonna-tonna bo'lgan jismni 3 oylik masofaga ko'z yumib ochguncha olib kelib qo'yganlar. Bugun jism emas, bugun rasmlar, so'z, ovoz, shunga o'xshagan ba'zi narsalar makon o'zgarishiga o'tyapti. Mana telefonda telefonga gapirasiz. Kichkina bir temir narsaga gapirasiz.
o'sha to'lqin asosida qancha kilometr boshqa joydagi odamga sizni ovozingiz to'lqin orqali borib, u yoqqa borib yig'iladi. Bu ilmmi? Ilm. Lekin bu ilm cho'qqiga yetdimi? Yo'q, hali cho'qqiga yetmadi. Ya'ni shunaqangi kunlar kelishi mumkin kelajakda jismni bir telefonga o'xshagan asbob bilan bir joydan ikkinchi joyga ko'chirib qo'yish imkoniyati ham bo'lishi mumkin. Bugungi kunda buni ustida ishlayotgan laboratoriyalar bor. Yevropalarda bor. Buni harakatini qilayotganlar, jismni bir joydan ikkinchi joyga ko'chirish imkoniyatiga urinayotganlar bor. Va Sulaymon alayhissalom davrlarida nechchi ming yil oldin shu narsa ilmiy asosda, ilm egasining qo'lidan sodir bo'lgan. Tafsirlarda Ibn Kasir, Qurtubiylarda u ilm egasini ham jin toifasidan deganliklari aytilgan edi, adashmasam. Lekin buni bu tomoni ham bor. Ya'ni tangani bu tomoniga qarasak, u ilm egalaridan sodir bo'lgan karomat desak ham bo'ladi. Endi shu mo'jiza bilan karomat orasida istidroj degan narsa ham bor. Istidroj degani lug'atda darajalantirish degani, ya'ni havolantirish odamlarga ba'zi narsalarni Alloh taolo beradi va o'sha orqali u odamlar tug'yonga darajalanib ketadi. Men yaxshi ekanman, zo'r ekanman deb o'zining qilayotgan botil ishiga botib boradi borgan sari. Bu nima desa, misol uchun bu shaytonning imkoniyatlari. Bir vaqtni o'zida dunyoni hamma yeridagi insonlarni vasvas qila oladi shayton. Bir vaqtni o'zida. Bu imkoniyat unga berilgan. Va bu bilan u istidrojga tushgan. Istidroj jahannamdagi darajatlarini ortish ma'nosi ham bor lug'atda. Dajjol qiyomatga yaqin dajjol chiqadi. Dajjolga berilgan istidroj juda ko'p odamlarning boshini aylantiradi. Istidroj. Karomat va mo'jiza va istidrojning farqini ajratish nima uchun manfaat beradi desa, inson, mu'min inson karomat bilan istidrojning farqini ajratganda zalolatga ketib qolishlik badbaxtligidan qutuladi. Folbinga odamlar borib, o'zining yo'qolgan narsasini aytsa, yoki folbinga borib o'zining muammosini aytsa, folbin bu odamning nimadan muammoga uchraganligini topib bersa, bu yoqdagi odam u folbinga aldanib qolmasligi uchun ham u folbinning istidroj sohibi ekanligini bilish kerak. Karomat sohibi Allohni aytganini qiladigan, qaytarganlardan qaytadigan inson bo'ladi. Va istidroj sohibi Alloh harom qilgan ishni qilib, shuni orqasidan qandaydir imtiyozlarga ega bo'ladi. Va bu istidrojga tushadi. Men topyapman-ku, qilyapman-ku deydida, qiyomatda azobi yanada rivojlanib ketishligiga sabab bo'ladi. Chunki bu bilan qayta olmaydi u keyin. Dajjolni ham shunaqa, dajjol chiqqan paytida odamlarga o'zini birinchi payg'ambarman deb e'lon qiladi. Keyin xudoman deydi. Men Allohman deydi. Osmonga qarab bulutlarga bu yoqqa kel desa, bulutlar uchib keladi oldiga. Yomg'ir yog'di desa, yomg'ir yog'adi. Daraxtga meva sol desa, o'sha zahoti meva soladi. Uni oldiga bir kishi kelsa, ota-onangni deydi, tiriltirib olib keberaymi deydi. Ha, tiriltirib olib keber deydi. Otasi bilan onasini buni oldiga tiriklayib olib keladi. Otasi onasi aytadiki, sen deydi, bu dajjol mas bu Alloh bunga iymon keltirgin deydi. Shunaqangi imkoniyatga ega bo'ladi dajjol. Vaholanki bularning barchasini jinlar toifasi bilan, sehr yo'li bilan, istidroj yo'li bilan qilayotgan bo'ladi. Mu'min inson o'sha sehrgarlik qilayotgan va istidrojga tushgan folbin, jinkash, jinlar bilan shug'ullanadigan yuvuqsizlarning kimligini bilib qo'yish kerak. Shu orqali karomatni farqiga borib oladi. Endi payg'ambarlar orasida Alloh subhanahu va taolo ba'zilarini hali yuqorida aytganimizdek fazilatli qilgan. Payg'ambarlarning payg'ambarlar orasida ba'zilarini fazilatli qilgan. Ularni Qur'oni Karimda fazilat egalari sifatida ba'zisini nabi deb atagan, ba'zisini rasul deb atagan. Nabi om bo'lsa, umumiy payg'ambarlarga nisbatan nabi qo'llanaversa, rasul u xosdir. Bularni hozir lug'atlarini keyingi davomli suhbatimiz davomida aytaman. Va payg'ambarlar orasida ulul azm payg'ambarlar bor ekanligini Alloh subhanahu va taolo alohida Qur'oni Karimda zikr qilgan.
Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemge Ahqaf surasının 35. ayette merhamet kıladı. Audu billahi mineşşeytanirracim. Fasbir kema sabara ulul azmi minar rusul. Rusullardan, rasullardan ulul azm bo'lgan payg'ambarlardek sen ham sabr qilgin degan. Ulul azm o'zi qasd egasi, maqsad egasi degan lug'atda ma'nosi shu. Istilohda bo'lsa qilgan ishi olam shumul bo'lgan payg'ambarlarga nisbatan ulul azm nisbati beriladi. Bazı ulamolar ulul azm payg'ambarlarini hamma payg'ambarlar illo odam alayhissalomni ulul azm emas deyishgan. Ba'zi payg'ambarlar. Bunga dalil sifatida Toha surasini keltirishgan. Toha surasida Alloh taolo aytadiki: "A'udhu billahi minashaytonir rajim. Wa laqad ahidna ila Adama min qabl fanasiya wa lam najid lahu azma." deydi. Ya'ni biz odamni ya'ni odamdan ahdnoma oldik. Bundan oldin odamdan ahdnoma oldik, fanasiya. Ahdini esdan chiqarib qo'ydi. Ya'ni jannatdagi falon narsani yemagin yoki iste'mol qilmagin degan ahdni oldik. Odam alayhissalom o'sha ahdniga amal qila olmay esdan chiqarib qo'ydi. Esdan chiqarib u ahdni buzib qo'ydi. Wa lam najid lahu azma. Undan azimat topmadik. Ya'ni azm shu oyatni dalil qilib ba'zi ulamolar odam alayhissalomgina ulul azm emas, qolganlar hammasi ulul azm deyishgan. Yana boshqalar Yunus ibn Matto alayhissalomni ham ulul azmlardan emas deb oyatdagi Qalam surasini dalil qilib aytishgan. Fasbir li hukmi robbika va la takun kasohibul hut degan oyatda Alloh taolo. Hut sohibi kabi bo'lmagin. Robbingning hukmiga sabr qilgin deb oyatni keltirgan. Lekin bular zaif qavullar, ulamolar ichidagi zaif qavullar. Kuchli qavul, ijmo ulamolar o'rtasidagi eng kuchli gaplar ulul azm payg'ambarlarning 5 ta ekanligiga to'xtalgan. Ular Nuh alayhissalom, Ibrohim alayhissalom, Musa alayhissalom, Isa alayhissalom va Muhammad sallallohu alayhi va sallamlar. Bular to'g'risida 10 ta payg'ambar to'g'risida ixtiloflar bor, lekin mana shu 4 ta 5 ta payg'ambarning ulul azm ekanliklari to'g'risida ulamolarning ittifoqlari bor. Endi nabiy bilan rasulning qanday farqi bor? Ba'zan nabiy deymiz, ba'zan rasul deymiz, ba'zan nabiy va rasul deymiz. Ularning nima farqi bor desa, arab istilohida, arab lug'atiga ko'ra Nabi bilan rasul aslida sinonim, murodif so'z hisoblanadi. Murodif so'zlar. Ba'zan nabi deganda rasulni, rasul deganda nabini tushunish mumkin. Oldin ham ba'zi shunaqa qoidalarda eslatib ketganman, lug'at qoidalarini ham o'rganib ketsak shu joyda. Qoidada shunaqangi. Masalan, sinonim so'zlar, ya'ni murodif so'zlar, ma'nodosh so'zlar agar o'zlari alohida kelsa bir-birining ma'nosini ifoda qilaveradi. Bir-birining ma'nosini ifoda qilaveradi. Nabiy desangiz, rasulni ham tushunaverasiz, rasul desangiz, nabini ham tushunaverasiz, alohida o'zini o'qigan paytingizda. Lekin ular yonma-yon zikr qilinsa, albatta bunda lug'at qoidasiga ko'ra sinonim so'zlar lug'atga ko'ra mutag'ayyirni bildiradi. Ya'ni baribir qanaqandir farqi bor. O'sha farq nima desa, ulamolar bu farqlarni bir nechtasini sanashgan. Birinchidan nabi naba o'zi mahmus hamzasi oxirida hamza bilan kelgan, keyin yoga aylangan deydi arab etimologiyasi bo'yicha, ya'ni kelib chiqishligi. Naba so'zidan olingan xabar, xabarchi, xabar oluvchi, xabar qabul qiluvchi naba so'zidan olingan va bu nabi bo'lgan. Nabi kim desa, nabi Alloh taolo tomonidan o'ziga xabar kelgan zotlar va yangi shariat keltirmasdan o'zidan oldingi kelgan rasulning shariatini davom ettirganlarni nabiy deyiladi. Qaytaraman, nabiy o'zigagina xabar kelgan va odamlarga o'zidan oldingi rasulning risolatini davom ettirishlik uchun yangi shariat keltirmagan, kitob berilmagan insonlarga nabiy deyiladi.
Ular odamlarga davat qiladi, haqni ko'rsatadi, lekin o'zi yangi shariat keltirmaydi. Bular nabiy bo'ladi. Rasul bo'lsa, rasul ularga kitob beriladi va yangi shariat keltiradi. Yangi shariatni joriy qiladi. O'zi isloh bo'lishdan tashqari va o'ziga xabar kelishdan tashqari boshqalarga ham o'sha vahiyni yetkazish kerak va uni joriy qilishlikka buyuriladi. Nabiy bilan rasulni demak farqi bor. Har bir rasul nabiy bo'la oladi va har bir nabiy rasul bo'la olmaydi. Qisqacha ma'nosi shu. Endi payg'ambar ekanligida, nabiymi, rasulmi ekanligida ixtilof qilingan bir necha zotlar bor. Ularning zikri hadislarda kelgan, sifatlari Qur'onlarda kelgan. Ulardan biri mana Xidr alayhissalom. Bizda Xizr nomi bilan mashhur. Asli Xidr. Xidora arab tilida ko'm-ko'k, yam-yashil degani. Nimaga Xidr alayhissalomga shu nom bo'lib qolgan desa, u zotga Alloh taolo shunaqa barakot bergan. Qayoqqa borsalar hamma yo yam-yashil bo'lib ketaverar ekan barakotlaridan. Shuning uchun Xidr deyilgan. Bu kishi to'g'risida Qur'oni Karimda solih banda to'g'rilarida solih banda sifatida Musa alayhissalomning sohiblari sifatida kelgan. U kishiga ham Alloh subhanahu va taolo o'zlaridan emas vahiy orqali ba'zi amallarni qilganliklarini Qur'oni Karimda zikri kelgan. Ya'ni o'sha Kahf surasida Musa alayhissalom bilan ba'zi ishlarni qilishganlarida bu ishni o'zimdan qilmadim deganlari bor. Ataynahu rahmatan min indina va allamnahu min ladunna ilma. Ya'ni Alloh taolo biz o'zimizni huzurimizda unga ilm berdik degan. Va ma fa'altuhu an amri degan Qur'oni Karimda, ya'ni Xidr alayhissalom bu ishni o'zimdan qilganim yo'q. Alloh menga bildiryaptiki qilyapman deganlar. Alloh bildiryotgani uchun bu kishini nabiy deb ataymiz degan ulamolar bor. Ba'zilar esa yo'q, solih banda bu kishi, payg'ambar emas, Allohning solih bandalaridan biri. Deyishgan ixtilof ozgina lafziy xolos. Yana birlari Luqmon alayhissalom. Bu kishini ham solih banda ekanliklarida va payg'ambar ekanliklarida ixtilof bor. Qur'oni Karimda Luqmon alayhissalomning nomlariga nozil bo'lgan alohida sura ham bor. Yana birlari Zulkifil. Bu kishini ham oyati karimada Ismoil alayhissalom, Idris alayhissalom bilan yonma-yon zikrlari kelgan va Ismoila va Idris va Zulkifil va Zulkifil kullum minas sabirin degan Alloh taolo. İsmail, İdris, Zülkifil bularning barchalari sabırlardandır degan. Demak, bularni ham payg'ambar ekanliklarida yoki solih banda ekanliklarida ixtiloflar bor. Uzayr alayhissalom to'g'risida ham Ibn Kasir u kishini payg'ambarlardan biri ekanliklari mashhur gap deganlar. Bani Isroilni payg'ambarlardan biri ekanliklarida. Demak, xulosa o'laroq shu suhbatimizni xulosasini yasaymiz. Menimcha asosiy gaplarini gapirib o'tdik. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizdagi mavzuni xulosalaymiz. Haq subhanahu va taolo borliqni yaratib, undagi fazilatli narsalar ichida fazilatli mahluqotlarni yaratdi, jon berdi. Jon berilgan barcha narsalar boshqa jonsiz mavjudotlardan ko'ra fazilatli hisoblanadi. Chunki jon berib bo'lmaydi, faqat Alloh beradi jonni. Jonzotlar ichida fazilatli jonzot odam ekanligi, inson zoti ekanligini bildik. Insonlar ichida insonlar ham ba'zilari ba'zilaridan fazilatli, ahli iymon ahli kufordan fazilatli hisoblanadi. Alloh taoloning nazdida ahli iymon ichida Alloh subhanahu va taolodan taqvo qilganlar fazilatli hisoblanadi. Taqvodorlar ichida payg'ambarlar fazilatli hisoblanadi. Payg'ambarlar ichida ulul azimlar fazilatli hisoblanadi. Ulul azimlar ichida eng fazilatlarini ichida bizim payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam hisoblanadilar. Shularni mana taxminan ko'rdik. Qur'oni Karimda 25 ta payg'ambarning ismi zikr qilingan ekan. 25 ta payg'ambarning ismi zikr qilingan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamdan rivoyat qilingan, Imom Ahmadda rivoyat qilingan hadisga ko'ra insoniyat tarixida 315 ta rasul jo'natilgan. 315 ta hadisga ko'ra Mishkotda ham shu kelgan.
Peygamberler, Nebi ve Resullerini cemlegende 124 bin. 124 bin peygamber kegelliği zikir kılıngen. Yani bazı rivayetler var, 224 bin degeller yan var. Demek bunlarını kurduk. Şimdi peygamber bilen Resul'ünün farkını ham gepleştik. Yani Resul bilen Nebi'ni. Nebi, özden aldığı şeriatını devam ettirucusu. Resul bu ise, özü yenge şeriat bilen kegen kişiler. Nebi'ye kitap verilmegen, Resul'ye Allah'a da kitap verildi. Nebi özü davetke mamur, Resul başkalarına ham davet kılıçlıkke mamur. İkerliğini bildik. Yani şu cahide eteylik. Adam aleyhisselamdan ta Muhammed aleyhisselam geçe bugün peygamberlerinin akide risalesi bir kıl bugün. Özgürmegen. Hammeleri la ilahe illallah kelimesige davet için gelişken. Barçalarının bu silsilede ataları bir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den başka bir rivayetlerde sahih hadiste rivayet kegen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ettiler ki peygamberlerinin ataları bir, onaları başka dediler. Yani bu cayda usul bir, akide bir, şeriatları başkaça bugün. Berçe peygamberler özünün zamanı, davru, mekanıge yaraşa şeriat bilen kegen. Adam aleyhisselam'ın şeriatı başka çarak, ondan ki yana başka çarak, bazen kıyın, bazen ağır şeriat, bazen yengilleştirilgen, bazen başkaça. Yani Musa aleyhisselam şeriatları da cüdeyem ağır bugün. Adamlar keçkurun üyüde günah kısa, irtilap çıksa peşinasıge yazılıp koygen falan günahını kıldı bu günde. Karayın ne kadar ağır bugün. Eşigigem yazıp koygen, eşigigem. Bu adam bugün keçkurun falan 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 günahını kıldı deyip yazıp koygen. Tavbe kılmese o yazı uçmagen. Tavbesi uzunu öldürüş bilen bugün bazen. Kimiga najosat tegsa uni yuvish bilan toza bo'lmagan, kesib tashlash bilan toza bo'lgan Musa alayhissalomning shariati. Ana shariatlar o'zgargan. Muhammad alayhissalomga kelganda Alloh taolo Muhammad alayhissalomning ummatiga katta shariatning yengil taraflarini berdi. Ularni bo'ynidan katta-katta og'irliklarni oldi. Kechasi bilan gunoh qilib chiqib, kunduzi tavba qilsa Alloh taolo kechiradi. Kunduzi bilan gunoh qilib, kechasi tavba qilsa Alloh kechiraman deb turibdi. Kiyimlerimizga najosat tegsa yusak qabul yani o'sha yuvish bilan toza bo'lyapti. Qilgan ayblarimiz ko'chada yozilib qolmayapti. Alloh asrasin, har bir qilgan aybimizga ko'chada narsa yozilib qolsa bormi? Hech kim bir-birini yuzga tikilmay qo'yadi. Kechasi bilan internetda o'tirib birovlarga qanaqa fohish, fahsh ishlarni gapirayotganlar, yozayotganlar yo'q deysizmi oramizda? Bazıları foshan bo'lib qolyapti, lekin Alloh taolodan istig'for qilib aytib so'rashimiz kerak. Bu holatlarimizga shukr qilib va tavbaga shoshilishimiz kerak. Demak, biz xulosa o'laroq shularni bildik. Endi payg'ambarlarga mo'jiza berilishini ham bildik. Payg'ambarlarga Alloh taolo tomonidan mo'jiza beriladi. U mo'jiza ojiz qoldiruvchi lug'atda ekan va istilohda payg'ambarlarga payg'ambarliklarini muhri sifatida, ya'ni isboti sifatida, quvvatlantirish sifatida Alloh taolo tomonidan beriladi va payg'ambarlar buni e'lon qilishga majbur. Ular uni oshkor qilishadi. Barcha payg'ambarlarda mo'jizalar bor. Barcha payg'ambarlarning mo'jizalari o'zining davriga munosib bo'lgan. Muhammad alayhisolatu vasallamga berilgan mo'jiza Qur'on to abadiy bu insoniyat yer yuzida bor ekan u abadiy holatda qoladi. Karomatni ham aytdik. Karomat Alloh taoloning oyati bilan Rasulullohning sunnatlari bilan sobit. Karomat haqida yana ba'zi misollarni keltiray. Umar radhiyallohu anhu dan sodir bo'lgan karomatni minglab odamlar guvohi bo'lgan. Umar radhiyallohu anhu xutbada xutba qilib turgan paytlarida ya sari al-jabal deganlar. Mavzu umman boshqa. Misol uchun nima faraz qilib ayting, ota-ona haqida gapirib turganlarida birdan "Oy, toqqa qaranglar. Ey sariya yoki ey askarlar, tog'ga qaranglar" deb qichqirganlar. Odamlar hayron bo'lgan. Bir oydan keyin u kishi jo'natgan askarlar qaytib kelishib, Umar radhiyallohu anhu ga aytishganki, "Ey Umar, sizni ovozingizni eshitdik falon joyda, bir oylik, ikki oylik yo'l. Tog' tomondan dushman bostirib kelyotganligiga g'ofil bo'lib turgan ekanmiz. Siz toqqa qaranglar, tog' deb baqirganingizni eshitib, toqqa qarab o'zimizni himoya qildik" deganlar. Bir oylik masofaga xutbadan turib ovozlarini eshittirganlar. Mana shu karomatlardan biri. Va bu karomatlar sodir bo'ladi. Yana ulamolar shu yerda yana bir narsani aytib ketayin, barchamizga ma'qul bo'lishi uchun karomat
odamlar ko'zini lol qoldiradigan narsalar gina emas. Bu ham karomat, odatdan masalan suvda yurishlik ham karomat, osmonda uchish ham karomat hisoblanadi agar mu'mindan sodir bo'lsa, iymonli odamdan sodir bo'lsa. Lekin uni karomat sifatida osmonga ko'tarib, "Oh, ajoyib ish qildilar" deyishga loyiq gap emas u. Chunki suvda baliq ham yuraveradi, osmonda chibin ham uchaveradi. Haqiqiy karomat nima deganda tasavvuf ulamolari, ruhiy tarbiya ulamolari bir ovozdan haqiqiy karomat istiqomat deyishgan. Ya'ni Alloh buyurgan yo'lda yura olish haqiqiy karomat. Alloh harom qilgan narsadan saqlana olishlik, haromlar shoyi bo'lib xohlagan tomoningizga qo'lingizni uzatsangiz, maishat qilaman deb turgan vaziyatlarda o'zingizni to'xtatib haromdan saqlansangiz, kuchingiz, quvvatingiz, pulingiz bor bo'lib turgan paytda zino qilishlikka imkoniyatingiz bo'lib turgan paytda bundan saqlanishlik bu haqiqiy karomat bu. Alloh buyurgan 5 vaqt namozingizni o'qib, oilangizga halol rizq qidirib yashashingiz, istiqomat qilishingiz, Alloh buyurgan buyruqlarga mustahkam bo'lishingiz haqiqiy karomat bu. Ruhiy tarbiya ulamolarimiz karomatning asl tomonini shunaqa deb aytishgan. Alloh buyurgan buyruqlarni qilib yurishlik karomat, haqiqiy karomat. Hazrat Ali'dan ham chiroyli bir hodisa bor. Aytganlarki, xavorijlar juda tug'yonga chiqib, Hazrat Ali'ga qilich o'qtalib, u kishiga tahdid qilib turgan paytida, u kishi aytganlarki, bugungi kunda bizni tirik yurishimizni o'zi karomat deganlar. Ya'ni o'sha darajada odamlar u kishiga qattiq suyuqas qilishlik oqibatini ko'rganlarda shunaqa deganlar. Alloh taolo insonlarga bergan karomatni, demak, biz qandaydir xuruqi odat, odatdan tashqari narsani o'ziga chegaralamasligimiz kerak. Karomat bu istiqomat ekanini bilishimiz kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga oldilariga bir arobiy kelib aytgan: "Ey Allohning rasuli, menga bir narsa o'rgating. Men ha deb sizni oldingizga kelishga vaqtim yo'q. Men tuya boqaman, cho'lda yuraman. Menga bir narsa o'rgating, o'shani o'rganay, boshqa hech kimdan boshqa narsa so'ramay." deganda Rasululloh aytganlarki, "Qul amantu billah summa istaqim" deganlar. Allohga iymon keltirdim deb ayt, keyin istiqomat qil shu gapda deganlar. Shu gapingda tur deganlar. Bir og'iz jumla Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ajoyib buyruqlari. Iymon keltirdim dedingizmi? Turing shu gapingizda. Ha musulmon bo'ldimu, odamlar nima derkin? Ha musulmon bo'ldimu, ro'molni o'rasam nima bo'larkin? O'ramasam nima bo'larkin? Ha men musulmon bo'ldimu, namozni kiyira boshlasamchi, odamlar nima derkin degan nifoq kalimalardan chiqing. Amantu billah deng, istiqomat qiling, gapingizda turing endi, gapingizga javob bering. Payg'ambar sallallohu alayhi vasallam bir kalima bilan musulmon odamning najotiga ishora qilib qo'ydilar. Amantu billah deyish, Allohga iymon keltirdim deyish katta sharaf ish. Endi shunda istiqomat qilishlik karomat hisoblanadi. Alloh taolo barchalarimizni bu karomatga yetkazsin. Nabiy bilan rasulning ham farqini aytdik, umumiy xulosalarini ham aytdik. Inshaalloh bugungi suhbatimizni shu joyda yakunlaymiz. Alloh nasib